Assalomu alaykum, Innovator jurnalini tashkilotchilari va kuzatuvchilari. Mana shu jurnalni tashkil etilgandan juda ham xursandman. Chunki bu jurnal orqali biz chet elda yurgan yoshlar o'zimizni o'tirgan bilimlarimiz va tajribalarimizni O'zbekistonda o'zib kelayotgan yoshlar va o'zimizni tengdoshlarimiz bilan bo'lishib, ularga qandaydir yordamimiz tegishidan juda ham xursand bo'lamiz. Bemalol shuni uchun aytolamanki, bu jurnal biz chet elda yurgan yoshlar va O'zbekistondagi yoshlar orasida ko'prik vazifasini bajaradi va bu jurnal faoliyatida faqat omadlar tilayman. Avvalo assalomu alaykum. Hurmatli Innovatsion rivojlanish vazirligini xodimlari, jurnalistlari, shu Innovator jurnalini tashkilotchilari, Innovatsion rivojlanish vazirligini xodimlariga katta rahmat aytmoqchiman. Ya'ni bu jurnalda biz o'zimizni shu tengdoshlarimizga, o'zimizdagi tengqurlarimizga, yosh olimlarga shu jurnalda o'zlarini ishlari bilan, ya'ni o'zlarini olib borayotgan ilmiy ishlarini shu O'zbekiston bo'yicha yoki bir chet el bo'yicha shu Innovator jurnali orqali bemalol ko'rsatib, qilayotgan ishlarini bemalol ochib berish imkoniyatini yaratib beradigan jurnal bu Innovator jurnali deb o'ylayman. Assalomu alaykum, hurmatli Innovator jurnal asoschilari, tashkilotchilari hamda bo'lajak obunachilari. Innovator jurnali yoshlar ovozini eshitish, yosh olimlarni, g'oya va loyihalarni o'rganish, fan va texnologiya yo'nalishida yangi ma'lumotlar olish hamda xorijdagi hamyurtlarimiz yutuqlari bilan tanishish uchun yana bir bor imkonidir. Jurnal asoschilariga qiziqarli maqolalar yoki qahramonlarni tilab qolamiz. O'quvchilarga esa sevimli jurnalni o'qishda vaqtingizni maroqli o'tkazishni tilaymiz.